Abdurahmonov. Mana bu gelikni olchi, gelikni. Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmonov. Alaykum assalom. Marhamat qilib, hujjatlaringizni taqdim qilib yuborsangiz. Nima qonunni buzib qo'ydim, hujjat taqdim qilaman. Siz svetoforda qizil chirog'idan harakatlanib keldingiz. Nima qilay, nomer tanimayapsizmi? Yo'q. Yetishmaganmi deyman? Yo'q, yetishmagan. Siz bilan shu gaplashish kerakmi deyman? Marhamat, tushing, gaplashamiz. Nima bo'lyapti, aka? Hujjatlaringizni taqdim Otni qilib chaqiring, qani? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Olmay charchamayapsizmi? Nima muammo, Abdurahmonov? Kimligimni bilmaylarmi deyman-da. Buyruqqa bo'ysunmayapti. Qizil chiroqdan o'tib keldi. Nomer aytilgan, tanimadingizmi deyapti. Tushunmadim bu odamga. Hasan bilmasmiding? A, bu yigit haqida bizga aytilgan-ku. Ismingiz nima edi? Doniyor ismim. Ana Doniyorjon. A, bu Mana. yigit haqida bizga ma'lumot berilgan. Taniylar, ko'ryapsizmi? A, bular yursin-da shaharda. Banklarda yuribdi, tonirovkada yuribdi bular. Eplagan yuribdi, tushunyapsizmi, aka? Yordam bergan Abdurahmonov. Xo'p bo'ladi. A, biz yonimizda kim yordam beradi bu yigitga? Insondan yaxshilik qoladi. Boshqa bilan takrorlamasin. Xo'p bo'ladi. Shunaqa bo'ladi, aka. Bu yigitni ko'p ushlab o'tirma, ovora qilma. Vaqti juda kam. Tushundingmi? Buni tez olib borib jarimaga ortib qo'ygin. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi aka. Xo'p, yuring. Nomer Ha, unaqa emas edi-yu. Nomer- Aka, nomerni tanim. Hozir boru nomerni hammaga tanitamiz. Hozir nomeringizni hamma shtrafnoydagilar biladi. Yuring, chiqing. Chiqing, hadi ket. Xacha, bonkam bor, olib.